Kunning eng so'nggi yangiliklari. Joriy yilning 5-noyabr kuni Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida ayol va uning ikki farzandi noma'lum gazdan zaharlandi. Qizlardan biri vafot etgan. Bu haqda tuman hokimining hodisani o'rganish uchun komissiya tuzish to'g'risidagi qarorda so'z boradi. Ma'lum qilinishicha, tumanning Adolat mahallasi, Furqat ko'chasidagi uyda yashovchi fuqarolar noma'lum gazdan zaharlanib, Nurafshon shahar tibbiyot birlashmasiga qarashli shoshilinch tez yordam bo'limiga olib kelingan. 6-noyabrda 2008-yilda tug'ilgan bola Nurafshon shahar tibbiyot birlashmasiga qarashli bolalar shifoxonasida vafot etgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan norasmiy xabarlarga ko'ra, Sog'liqni saqlash vazirligi nosvoy tayyorlash va sotishni taqiqlashni taklif etmoqda. Loyiha va takliflar ko'rib chiqilmoqda. Qonunchilik munozarasi hali davom etmoqda, deyiladi xabarda. Ma'lumot uchun, Markaziy Osiyo mamlakatlari orasida O'zbekiston tutunsiz tamaki, ya'ni nosvoy iste'mol qilish bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Andijon viloyat prokuraturasi xodimi 30 ming dollar pora bilan ushlangani haqida xabarlar tarqaldi. O'zbekiston bosh prokuraturasi viloyat prokuraturasidagi korrupsion holat bo'yicha rasmiy ma'lumot berdi. Unga ko'ra, kecha 12-noyabr kuni taxminan soat 23:00larda huquqni muhofaza qiluvchi xodimlar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Andijon viloyat prokuraturasi xodimi pora olgan vaqtida ushlangan. Biroq xodim dastlab aytilganidek 30 ming dollar emas, balki 15 ming AQSh dollari bilan ushlangan. Hozirda tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda.